Dasturimiz davom etadi. Farg'ona viloyatida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida joriy yilda 4863 gektar yer maydoni aholiga dehqon xo'jaliklari tashkil etish uchun ajratib berilgan. Bundan tashqari sabzavot, poliz, dukkakli, moyli ekinlar, kartoshka yetishtirish jarayonida fermerlar va klasterlar tasarrufidagi paxta va g'alla uchun past hosilli deb topilgan ekin maydonlardan unumli foydalanilmoqda. Bunda yondashuv oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishda qo'shilgan qiymat zanjirini yaratishga asos bo'lyapti. Davlatimiz rahbarining topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida Farg'ona viloyatida ham soya yetishtirish va uni qayta ishlash borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yildi. Ma'lumotlarga ko'ra, soya doni tarkibida 50% oqsil, 28% gacha moy bo'lib, oziq-ovqat sanoatida muhim xom ashyo hisoblanadi. Bundan tashqari, soyaning sanoat, texnika, chorvachilikni rivojlantirishda ham roli katta. Undan sovun, lak bo'yoq, plastmassa, plyonka ishlab chiqarishda, kimyo, to'qimachilik sanoatida keng foydalaniladi. Qimmatli oziq ekanligi esa uning ahamiyatini yanada oshiradi. Chunonchi soyadan shirot, kunjara olinadi. Yashil poyasi chorva uchun to'yimli oziqadir. Xullas, soyadan 400 dan ortiq xildagi mahsulotlar ishlab chiqariladi. Ular orasida eng qimmatlisi oqsildir. Biz O'zbekiston tumanidagi Polvon Nodirbek fermer xo'jaligining soya ekilgan yer maydonida turibmiz. Tuman bo'yicha 672 gektar maydonda soya parvarish qilinyapti. Takroriy ekin sifatida qo'shimcha yana 200 gektar maydonda soya yetishtirish rejalashtirilgan. Ushbu ekin birinchi marotaba yetishtirilayotganligi bois mahalliy mutaxassislar turk mutaxassislar bilan hamkorlikda agrotexnik qoidalarni amalga oshirishyapti. Umuman Farg'ona viloyati bo'yicha 5000 gektar maydonda soya yetishtirilishi rejalashtirilgan bo'lib, bu yerlarda yetishtirilgan soyalar Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida tashkil etilayotgan va yaqin kunlarda faoliyat boshlashi kutilayotgan soyani qayta ishlash korxonasida to'liq qayta ishlanadi hamda ichki va tashqi bozorga sifatli oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib beriladi. 1 gektaridan biz o'zimiz o'rtacha hisobda 50 sentnerdan soya olishda niyat qilganmiz. Shunga harakat qilib, hozirgi kunda hammamiz shunga mehnatimizni sarflab shug'ullanyapmiz. Hozirgi kunda shu mahallada bo'sh, ishsiz, kam ta'minlangan oilalardan jami 28 nafar oilani shetga ish bilan ta'minlaganmiz. Takroriy mana bug'doylarimizni o'rnini bo'shatib qo'yganmiz. Bu yerga ham 12 gektari tayyor turibdi. Ertadan xudo xolasa tekislov ishlarini tashkillab turib, soya ekishda harakatini qilamiz. Bugungi kunda viloyatning Quvasoy shahri va 14 ta tumanlarda soya yetishtirilmoqda. Soya hosilining xaridori va qayta ishlovchisi aniq. Ayni paytda Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida qurilish jarayonlarining so'nggi bosqichlari amalga oshirilayotgan 40 milliard so'mlik loyiha qiymatiga ega mana bu korxonada kungaboqar va soya yog'i hamda xo'jalik sovuni ishlab chiqariladi. Tabiiyki, viloyatda yetishtirilayotgan soya aynan ushbu korxonada qayta ishlanadi. Har qanday mahsulotni ishlab chiqarishda qo'shilgan qiymat zanjiri yaratilishi g'oyat muhimdir. Shuningdek, Farg'onada kartoshkachilikda ham istiqbolli loyihalarga qo'l urilmoqda. Xususan, joriy yilda 44 gektar maydonda sinov tariqasida tomchilatib va yomg'irlatib sug'orish usulida Gollandiyadan keltirilgan saralangan kartoshka urug'lari ekilib parvarish qilinmoqda. Kelgusi yilda esa dunyoga mashhur chips ishlab chiqarish korxonasi qurish rejalashtirilgan. Albatta, bu kabi loyihalar bozorni sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashda muhim rol o'ynaydi.